Sherdor sekin pastga tushib kelyapti, o'g'il. Shoshilmassan, hushyor bo'ling endi. Hey, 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 hushyor bo'l! Hey, azizlar, sizlarga tomosha ko'rsatib bordi O'zbekiston chempioni Sherdor. Ko'ring, tomoshalar yoqdimi, azizlar? Yoqdimi? Ataylab sizlarda xursandchilaringga xursandchilik qo'shamiz deb Farg'onadan kelib xizmatingizdamiz. Yigitlarni qatorida meni ham ikki dona tomoshamni ko'rdingiz. Alloh! Darvoz! Otang seni loshinim degan, onang esa botirim. Xalqim suyib atagan kishimgorim. Bir zamonlar ertaklardan dostonlarga o'tgan seni qasidang. Qasidang emas, asli el ichida yurgan nasibang. Ey bobolar aytganidek, yo ul Alidur, yo el ichida yurgan Majnun kabi validur. Maqsading ne deb so'rsalar, yurtga tinchlik, omonlik bu. Maqsadingdan o'rgilay, Darvoz. Azizlar, darvozamiz bir qavat rost ustida chordona qurib o'tirsa bo'ladi. Agar charchab qolsa, bemalol yotsa bo'ladi. Oyoqlarini almashtirib yotsa bo'ladi. Ey azizlar, qarsang cho'sagan ham bo'ladi darvoza yigitlarga. Barakalla, Darvoz! Yasha! Qarsinglar bilan. Ey jahon shotsiga qo'yib mana yo'q. Sanasiz edi 800 sana. O'sha zinalardan sirg'alib men ham yuribman ko'sha yerlarda sarg'ayib. Ayrima Jamshid qani? Qani yer yuzi.